Kim unga yaqinlasa, o'sha uni dushmani. Kimsan? Ahvolini qara. Ro'molcha kerak emasmi? Meni tinch qo'yasanmi yo'qmi? Qani bo'la qol. Kecha yaxshi sayr qildingmi, Jo? Salom o'zga sayyoralik. Diqqat! Uchar likopcha qulab tushdi. Qalay zo'rmi? Bo'ldi, unutinglar. Qalay, omonmisan? Yaramaslar. O, yangi bola. Bu yoqqa ot. Esingni yedingmi? Nima qilyapsan o'zi?